Axborot savodxonligi, tanqidiy fikrlash va yaratuvchanlik, madaniyatlar aro vatandoshlik. Biz har kuni million marta tarmoqda buyruq tugmasini bosamiz. Qidirish, o'qish, ko'rish, tinglash, o'ynash, muloqot qilish va ijod etish uchun buyruq tugmalarini bosamiz. Lekin bu tugma bosish buyruqlari oqilona amalga oshyaptimi? Har bir buyruq tugmasi ortida kimdir yaratgan axborot yoki kontent turibdi. Biz axborotni qayerdan topishni va qaysi manbalarga ishonishni bilamizmi? Biz tinchlik saqlash, muloqot, bag'rikenglik, xilma-xillik, tenglik, so'z erkinligi va internetda yaxshiroq tajriba uchun axborot, ommaviy axborot vositalari va texnologiya bilan tanqidiy muloqot qilishni bilamizmi? Milclicks bu ommaviy axborot vositalari va axborot savodxonligiga bag'ishlangan yangi harakat. Bu harakat UNESCO, uning hamkorlari va barchamizning birgalikdagi tashabbusimiz sifatida boshlangan. Facebook, X va Instagram orqali o'ynang, dam oling va o'rganing. Postlar, maslahatlar, viktorinalar bilan ishtirok eting, kontent yarating va yangi ko'nikmalarga ega bo'ling. Biz sizdan ommaviy axborot vositalari va axborot savodxonligingizni amalda qo'llashingizni ham so'raymiz. Oqilona, ijodiy va tanqidiy ravishda buyruq tugmasini bosing. Bu ommaviy axborot vositalari va axborot savodxonligining bir qismi. Tayyormisiz? Harakatga qo'shiling. Milclicks hashtagi bilan kontent toping, ulashing va yarating. Milclicker bo'ling. Yaqin orada mulohaza bilan buyruq bosish orqali Milclicks raqamli valyuta to'plang.